assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugungi biologiyadan masallar mavzumiz ekolog piramidaga doir masallarni bir nechtasini ko'rib o'tamiz demak ekolog piramida bizga kerak bo'ladigan nazariy ma'lumotlar unchalik ko'p emas 10% qoidasi qoidasiga asosan keladi ko'pgina masallarimiz işte shu bo'yicha bir nechta masalalarni ko'rib o'tamiz demak birinchi masalamiz ikinchi darajali konsumentning biomassasi bir yuz ellik kilogrammgan ortgan bo'lsa produsent va birinchi darajali konsumentning umumiy biomassasini kilogramni aniqlang ekolog piramidani o'simlik chigirtka kaltak yesak uchun tashkil qiladi deyilmoqda demak bizda ikkinchi darajali konsumentning biomassasi bir yuz konsument qaysi o'simlik bu yerda produsent ya'ni hosil qiluvchi chigirtka birinchi darajali konsument kaltak esak ikkinchi darajali louchun esa uchinchi darajali bo'ladi xo'sh bizda ikkinchi darajali konsument bir <laughs> yuz ellikka ortgan <laughs> demak shu foizi qoidaga asosan bir <laughs> yuz ellikka ortishi <laughs> uchun chigirtkadan bir <laughs> ming besh yuz iste'mol qilish kerak chigirtka esa o'z navbatida o'simlikdan o'n besh ming iste'mol qilishi kerak o'zizanlov uchun o'n besh kilogrammga ortadi endi bizga so'ralgan narsa produsent va birinchi darajali konsmentnigbiomassasini aniqlang demak produtsent o'n besh ming birinchi darajali konsment bir ming besh yuz ikkalasini qo'shadigan bo'lsak o'n olti ming besh yuzga teng bo'ladi demak javob birinchi savolimizga a bo'ladi ikkinchi savolimiz ekolog piramidani g'o'za chivin kaltak kesak lochin tashkil etadi ikkinchi va uchinchi darajali konsumentning umumiy massasi bir yuz o'ttiz ikki kilogrammni tashkil qilsa produsentning umumiy massasini aniqlang demak ekolog piramidada de g'o'za bor chivin xo'sh kaltak kesak lochin endi bizga alohida bittasi berilgan ikkitasi qo'shib berilgan 2 va 3 darajali konsument demak o' prosentka 1 darajali konsument 2 darajali uchun 3 darajali har doim darajalarni yozib olishni odat qiling chunki bittasida adashsangiz javob xato chiqishi mumkin Xo'sh, 2 va 3 darajali konsumentlar ikkalasi 172 kg tashkil qilsa demak 2 va 3 darajali 132 kg ekan demak bularni har birini topib olishimiz kerak xo'sh buni bir qancha usulda topib olishimiz mumkin xo'sh demak o'zi bir yuz bo'lsa bu yerda lochin 12, ikki kaltaksak bir yuz to'g'ri keladi o'zi mantiqiy o'ylab qaraydigan bo'lsak shunday o'n foizli qoidaga ham to'g'ri keladi xo'sh yana bir boshqa usulda buni bir yuz foiz qilib hisoblab foiz bilan proporsiyada topib olsak ham bo'ladi yoki eng oson usuli lochinga x deymiz undan o'n barabar ko'p ya'ni o'n eks chigirtka demak yuz ekga to'g'ri keladi oa esa ming shunda bizga kaltah ikkinchi ohihi konsument. ikkalasini qo'shib olsak ya'ni o'n ek plyus ek teng bir yuz o'ttiz ikkiga demak o'n bir ek teng bir yuz o'ttiz ikkiga bu yerdan ekni topadigan bo'lsak o'n ikki demak hozir aytganimizdek lochin demak lochin o'n ikki xo'sh kalta kesak bir yuz yigirmaga teng chivin bir ming ikki yuz g'o'za bo'ladigan bo'lsa o'n ikki ming bizda g'o'zaning umumiy massasi so'ralgan g'o'zaning massasi o'n ikki mingga teng bo'ladi demak bu savolga javobimiz v ijavobida ekan keyingi masalamiz uchinchi masala erkak ur'ovchi qush tanasining birgalikda og'irligi ikki yuz oltmish k ikki yuz oltmish gramm erkagining massasi urg'ochisinikidan yigirma grammga ko'p urg'ochining massasi bir yuz o'ttiz yetti grammga yetishi uchun yana qancha gram ashrod bilan ozuqlanishi kerak xo'sh demak erkak va urg'ochi qush berilmoqda ikkalasini massasi ikki yuz oltmishga teng ekan erkagini massasi urg'ochisinga yigirma grammga ko'p demak urg'ovchini x deb oladigan bo'lsak erkagi yigirma grammga ko'p x plyus yigirma demak x plus ek plus, plus yigirma teng ikki yuz oltmishga demak ikkalasini massasi ikki yuz oltmishga teng shu yerdan x x qo'shsak ikki x 20 bu tomonga o'tkazsak minus bo'lib o'tadi ayriladi ikki yuz oltmishdan igirmani ayirsak ikki yuz qirq demak x teng bir yuzi yigirmaga demak urg'ochi qush bir yuz yigirmaga teng bo'lgan xo's unga yigirmani qo'shib olsak erkak qush bir yuzi qirqqa teng bo'lgan ana endi urg'ochining massasi bir yuz o'ttiz yetti grammga yetishi uchun demak bir yuz o'ttiz yetti o'zi bir gramm bir yuz ottiz yettiga demak qancha semirish kerak bir yuz o'ttiz yettidan bir yuz ayiradigan bo'lsak 17 yetti gramga semirishi kerak demak o'n yetti gramm semirish uchun qancha shirot yeydi ya'ni 17 yetti gramm o'n foiz bo'lsak uni yuz foizi bir yuzi yetmish demak urg'ovchi qush bir yuz ya. o'ttiz ya'ni 17 yetti grammga semirishi uchun 170 yuz yetmish sharob iste'mol qilishi kerak demak javob 170. yuzi yetmish a javobi ekan keyingi savolimiz demak ekolog piramidani o'simlik quyon lochindan iborat o'simlik quyon lochindan iborat lochinning ortgan massasi quyonlarnikidan 720 kg ga kam bo'lsa lochinning ortgan biomassasini kilogramni yani aniqlang xo'sh <laughs> demak lochinni x deb olamiz shunda quyon 10x bo'ladi Mana yani shu o'simlik esa 100x bo'ladi endi aytilmoqdaki ilojini ortgan massasi quyonnikida 720 kg yigirma kam bo'lsa demak ikkalasini o'rtasidagi farq 10x dan ayiramiz x teng 720 ga. demak bu o'rtasidagi farq kelib chiqadi ya'ni to'qqiz ximiz teng bo'lar ekan 720. yuz yigirma o'sh bundan ekni topib oladigan bo'lsak x teng 80 ga bo'ladi demak shunda lochin sakson bo'ladigan bo'lsa e, o'n foiz bo'lsa yuz foizi sakkiz yuz quyon bo'ladi o'simlik esa sakkiz ming bo'ladi xo'sh orasidagi farq yetti yuzi yigirmaga to'g'ri kelmoqda lochinning ortgan massasi demak bu yerda sakson kilogram bo'lgan demak to'rtinchi savolimizga javob a keyingi masalamiz demak ekolog piramidada de fitoplankton zooplankton, mayda baliqdan iborat fitoplankton zooplankton, mayda baliq demak fitoplankton to'rt yuz tonna bo'lib sakson besh foizi iste'mol qilindi demak fitoplankton to'rt yuz tonna bo'lgan uning sakson besh foizi iste'mol qilindi zoplankton ortgan massasining o'n besh foiz qismi iste'mol qilindi umumiy biomassani aniqlangangan ekan agar fitoplankton to'liq hammasi iste'mol qilinganda zoplankton qirq tonna bo'ladi lekin bizda aytilmoqdaki sakson besh foiz iste'mol qilindi avval buni sakson besh foizini topib olamiz to'rt yuz tonna yuz foiz demak sakson besh foizi qancha bo'ladi demak bu uch yuz qirq tonnasi iste'mol qilingan uch yuz qirq tonnasi iste'mol qilingan bo'lsa demak zooplankton o'ttiz to'rt tonnaga ortgan keyingisi demak zooplankton ortgan massasining o'n besh foizi iste'mol qilinmadi demak o'n besh foiz iste'mol qilinmasa sakson foiz iste'mol qilingan bo'ladi <coughs> demak o'ttiz to'rtni yuz foiz deb olamiz buni ham sakson besh foizini topib oladigan bo'lsak buning sakson besh foizi xosh ikki ming sakkiz yuz to'qsonga teng bo'ladi demak mayda baliq ikki ming sakkiz yuz to'qson kilogramga ortgan hisoblanadi agar o'ttiz to'rt danani hammasi iste'mol qilinsa agar uch butun to'rt tonnaga semirish kerak edi lekin sakson besh foizg yetgani uchun ikki ming sakkiz yuz to'qsong otdi endi bizda so'ralayotgan narsa umumiy biomassai aniqlang demak hammasini hisoblab chiqamiz fitoplankton to'rt yuz bo'lgan zoplankton o'ttiz to'rtga o'rtgan xo'sh o'ttiz to'rt bular tonnada ekan xo'sh mayda baliq esa ikki ming sakkiz yuz to'qson demak kilogramda umumiy hisoblaydigan bo'lsak to'rt yuz o'ttiz olti tonnayu sakkiz yuz to'qson kilogram ekan demak javobimiz a keyingi savolimiz o'simlik qiyon tulkidan iborat oziq zanjirda massasi xo'sh o'simlikning massasi ming tonna bitta tulkining massasi o'n kilogrammga ortgan bo'lsa populyatsiyadagi Türkler sonunu anıklayın. Demek, üsimlik Kuyon Türkiye Üsimlik 1000 tonla bölse Kuyon 100 tonla geçiyor burada. Türkiye ise 10 tonla geçiyor. Bitte Türkiye'nin masası 10 kilogram bölerken bölse Demek biz de Türkler'in 10 tonla kilogramı getireceğimiz 10.000 kilogram. Demek bu neşte Türkiye tuğru kilidi. Demek ki en gebeleri gelmezsek bu 100 demek, de Türkiye'ye Demek ki 100 Türkiye mevcut iken cevap. Bak cevabımız şu yok uzun. Demek ki en minin en gelmezsek min böyledi. Demek cevabımız 100 emez. Min Türkiye popülasyada de demek ki min Türkiye mavcut böyle yani. demak o'simlik sichqon burgutdan iborat oziq zanjirida o'simlik sichqon burgut o'simlik biomassasi yigirma tonna demak o'simlik 20 tonna bunda sichqon ikki tonna bo'ladi hu burgut bo'lsa 200 yuz kilogram bitta burgutning massasi besh kilogramga ortgan bo'lsa populyatsiyadagi burgutlar soni xo'sh demak bitta burgut besh kilogramga ortgan bo'lsa ikki yuz kilogramni burgutlar soni nechta demakikk yz nechta burgut ikki yuz kilogramni tashkil etadi ikki yuz beshga bo'ladigan bo'lsak demak bu bo'ladi qirq demak burgutlar soni qirqta bo'lgan keyingi savolimiz oziq zanjirida yo'lbars to'ng'iz tong'iz o'simlik bor demak yo'lbars to'ng'iz o'simlik os, um, bor xo'sh ikkinchi tartib konsmentning biomassasi to'rt yuz sakson kilogramm bo'lsa barcha komponentlarni iste'mol qilgan oziqning umumiy biomassasini aniqlan bizga teskarisiga berilgan ekan bu produsent bo'ladi bu birinchi tartibli konsument bu ikkinchi tartibli bu uchinchi tartibli xo'sh ana endi ikkinchi tartib konsument to'rt yuz sakson kilogramm bo'lgan bo'lsa demak bu to'rt yuz sakson kilogramm bo'lgan shunda qo'g'oz to'rt ming sakkiz yuz o'simlik qirq sakkiz ming xo'sh yo'lbars esa qirq sakkiz bo'ladi bizda umumiy biomassa so'ralgan demak hammasini qo'shib chiqamiz demak hammasini qo'shib chiqqanimizda ellik uch ming uch yuz yigirma sakkiz kilogramm bo'ladi keyingi savolimiz o'simlik sichqon ilon lochin demak o'simlik sichqon ilon lochin lochin yetmish kilogrammga semirdi demak lochin yetmish kilogrammga semirgan ilonning yetmish foizi biomassasi hisobiga ilon esa sichqonning sakson foizi biomassasi hisobiga semirgan bo'lsa produsent birlamchi konsumentning biomassasini toping demak lochin yetmish kilogramga semirgan ilonni yetmish foizini iste'mol qilib demak bu xo'sh yetmish kilogram yetmish foiz hisobiga bo'lgan agar yuz foiz hisobiga semirganda demak u bu, bo'lardi e, xo'sh yuz kilogrammga semirardi demak yuz kilogramga semirish uchun ming kilogramm ilon yegan demak ilonning massasi aslida ming kilogramm bo'lgan uni yetmish foizini lachn iste'mol qilgani uchun yetmish kilogramga semirgan agar yuz foizi iste'mol qilganda yuz kilogrammga semirgan bo'lar edi demak ana endi ilon sichqonning sakson foizi biomassasi hioga semirgan bo'lsa demak ilon endi bu birinchi ishimiz deylik ikkinchi ishimiz ilon demak ming kilogrammga semirgani bu sichqonni sakson foizini yegani hisobiga demak bu sakson foizdeb olsak xo'sh buni yuz foizi qancha bo'ladi demak buni yuz foizi bir ming ikki yuz ellik demak agar sichqon yuz foizni yeganda bir ming ikki yuz ellik kilogramga semirar edi bir ming ikki yuz ellik kilogrammga semirish uchun u sichqondan demak o'n ikki ming besh yuz yeyish kerak demak bunda sichqon o'n ikki ming besh yuzga to'g'ri keladi sisqonning massasi xo'sh ana endi produsent birlamchi qans biomassasini toping demak bu yerda produsent aniq 12.500 ikki ming besh yuz bo'ladigan bo'lsa produsent bir yuz yigirma besh bo'ladi demak bizga produsent va birlamchi konsment so'ralgan ikkalasi bir yuz yigirma besh mingga o'n ikki ming besh qo'shadigan bo'lsak bu bo'ladi bir yuz o'ttiz yetti demak javob bir yuz o'ttiz kilogram ekan va keyingi savolimiz ekolog piramida fitoplankton zooplankton va mayda baliqdan iborat fitoplankton olti ming tonna bo'lib 75 foiz qismi iste'mol qilindi demak fitoplankton olti ming tonna bo'lgan 75 foiz iste'mol qilingan zoplanktonning yigirma besh işte de, foiz iste'mol qilinmadi mayda baliqning biomassasi qancha tonnada ortgan demak fitoplankton plankdan olti ming tonna bo'lsa yuz foiz o'tganda demak olti yuz tonnaga semiradi lekin yetmish besh foiz iste'mol qilinagan demak birinchi ishimiz olti ming tonna bu yuz foiz bizda yetmish besh foizi kerak demak yetmish besh foiz bo'ladi to'rt ming besh yuz to'rt ming besh yuz tonna fitoplankton iste'mol qilinsa demak zoplankton o'z öz o'zidan to'rt yuz ellik tonnaga semirgan demak fitoplankton olti ming tonna hammasi iste'mol qilinganda olti yuz tonnaga semirardi yetmish besh foiz iste'mol qilindganligi uchun demak yetmish besh foiz to'rt ming besh yuz tonna iste'mol qilingan bunda zoplankton massasi to'rt yuz ellik tonnaga ortgan demak keyingisi zoplanktonni yigirma besh foizi iste'mol qilinmadi demak buni ham yetmish besh foizi iste'mol qilingan ikkinchi ishimiz to'rt yuz ellik tonna yuz foiz deymiz yetmish beshi qancha demak bu bo'ladi uch ming uch yuz yetmish besh demak to'rt yuz ellik tonna zoplank ton, hammasi iste'mol qilinmagan namma iste'mol qilinganda qirq besh tonnaga mayda baliq ortar edi demak uni ham yetmish besh foizi iste'mol qilinganligi uchun qirq besh tonnaga emas o'ttiz uch butun yetmish besh tonnaga demak buni massasi ortgan